Joriy yilning 21-iyun kuni Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, viloyat prokuraturasi va departamentning viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Samarqand tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida 1997-yilda tug'ilgan shaxs 1988-yilda tug'ilgan fuqarodan Zarafshon magistral tizimidan foydalanish boshqarmasiga qarashli 10 yilga ijaraga berilgan 1 gektar yer maydonini 37 ming AQSh dollariga sotishini va hujjatlarni uning nomiga rasmiylashtirib berishini aytib, firibgarlik yo'li bilan oldindan 10 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. O'tkazilgan surishtiruvlar davomida u mazkur yerni 2023-yilning aprel oyida 1980-yilda tug'ilgan Samarqand tumanida yashovchi shaxsdan 20 ming AQSh dollari evaziga sotib olganligi aniqlandi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan Qo'shko'pir tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1974-yilda tug'ilgan Qo'shko'pir tumanida yashovchi shaxs 1992-yilda tug'ilgan fuqaroga Yovg'ir mahallasida joylashgan 50 sotix yer maydonini turar joy qurish uchun 1 milliard 270 million so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Holat bo'yicha jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.